Assalomu alaykum, jigarlar. 26 yanvar, Namangan Partses tungi kaptar bozoridamiz. Bu yoq mana 36 maktab, 50 metr. Bu yoq Ahmad Dodaga ketish. Dollarimiz ham bor, turli tuman dollar bor, dastavkalari bor. Hojim, telefon nomeri aytib yuboring. 93 512 0006. 93 512 0006 telefon qilaverasizlar, jigarlar. Au, yangiliklar, jigarlar. Mana shu yerga qush sotadiganlar, yapon tovuq sotadiganlar, dekorativ tovuqlarni sotadiganlar ham kelaverasizlar, jigarlar. Har kun kechki payt. Hamma qulayliklar bor, jigarlar. Oshlar bor, mantilar bor. Mazza dam olib ketasizlar. Yozda ham salqin bo'ladi, jigarlar. Mana surilar, u вообще maza. Ichkarilar issiq joylar. Kelinglar, akalar, bir o'tiraylik, bir o'tiraylik. Rasxod mendan, kelinglar, akalar. Choy tashkil qilaman, bir o'tiraylik. Ish tugamaydi, akalar. Man uni endi tushunmadim. Man shedan Biz buni ham udalik qilamiz, to'xtab tur. To'xtab udalik Ya qilamiz. tema endi bu narsa, bu kerakli odam. Gap yo'q. Kerakli odam. Voy dod. Ichkari ham öyle, ichkari, ichkari. Ichkaridan ham olamiz, hoji qiz. Zo'r-ku kaptarlar, hoji aka. Ichkari ham öyle, ichkari, ichkarida issiq joylar qilib qo'yildi. Nimalar bor ichkarida, hoji aka? Ichkarini ko'rsatay, aka, mana. Ichkarilar mana issiq ekan, jigarlar. Hoji akalar o'tirishibdi. Hani toza kaptarlar bo'ladi. Eng asosiysi zibor yo'q, jigarlar, kelaverasizlar. Kaptar, maptar hech narsaga zibor yo'q. Tovuq, povuq, qush pushka. Zibor yo'q.